O'zining fidokorona mehnati va matonati bilan jamiyat taraqqiyotiga munosib hissa qo'shayotgan opa-singillarimiz erishayotgan yutuqlarni har qancha e'tirof etsak, ulug'lasak arziydi. Bayram arafasida prezident farmoniga ko'ra ko'p yillik samarali mehnati, yuqori kasbiy malakasi va mahorati bilan yurtimizdagi islohotlarda faol qatnashib, xalqimiz farovonligini yuksaltirish yo'lida alohida tashabbus va ibrat ko'rsatib kelayotgan bir guruh xotin-qizlar davlatimizning yuksak mukofotlariga sazovor bo'ldi. Do'stlik ordeni sohiblari orasida O'zbekiston Kasaba uyushmalari federatsiyasi kengashi bo'lim boshlig'i Nodira G'oyibnazarova ham bor. Nodira G'oyibnazarova. O'zbekiston Kasaba uyushmalari kengashi tizimida bu nom alohida jaranglaydi. Sababi o'zining g'ayrati, shahdu shijoati bilan ajralib turuvchi Nodira opa 35 yildan buyon sohada mehnat qiladi. Davlatimiz rahbarining 8-mart Xalqaro xotin-qizlar kuni munosabati bilan yurtimizdagi bir guruh opa-singillarimizni mukofotlash to'g'risidagi farmonida O'zbekiston Kasaba uyushmalari federatsiyasi kengashining mehnatni muhofaza qilish bo'limi mudiri Nodira G'oyibnazarova ham bor. Bu juda katta e'tirof, davlat rahbarini e'tirofi. Man hayotimda menimcha balki butun umr orzu qilgan orzularimni birinchi ro'yobi deyishim mumkin. Juda qattiq hayajonlandim va albatta O'zbekistondagi bo'layotgan islohotlar xuddi filmdagi kadr kabi ko'zim oldidan o'ta boshladi. Ishonasizmi? So'nggi yillardagi ayollarga muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich tomonidan berilayotgan e'tibor shu darajada yuqoriki, men uni osmonlarga tenglashtira olamanda. Biz xotin-qizlarga berilayotgan e'tiborni men o'zimni misolimda, hayotimda his qilyapman. Sababi ilmiy ishni qilishimda yoki hayotda o'zimni o'rnimga ega bo'lishimda, qobiliyatimni namoyon bo'lishida, hattoki arzimagan bir mehnatimizni shunday yuksak darajada e'tirof etilishida, davlat rahbari tomonidan mukofotlanishimda men ko'zimda yosh bilan to'g'risi buni qarshi oldim. Nodira G'oyibnazarova 20 ga yaqin rivojlangan mamlakatlarda tashkil etilgan xalqaro forumlar, konferensiyalarda O'zbekiston Respublikasi nomidan mehnatni muhofaza qilish, xavfli ishlab chiqarish obyektlarining sanoat xavfsizligi, ishlarning bexatar olib borilishi va mehnat sharoitlari yaratilishida xodimlarning huquqlari, uch tomonlama hamkorlikka asoslangan ijtimoiy sheriklik kabi mavzularda o'z ma'ruzalari bilan ishtirok etib kelyapti. 35 yildan buyon aynan mehnat xavfsizligi, sanoat xavfsizligi, xodimlarni munosib mehnat sharoitlariga ega bo'lishi va shu yo'nalishdagi faoliyatimda 10 dan ortiq qo'llanmalar yaratdim. O'zim akademiyada dars bera boshladim, ilmiy ish qildim va mana shu ilmiy ishni orqasidan hozir endi keyingi yana qadamlarni boshlaganman. O'zimni tajribamni amaliyotga joriy etishga imkoniyat paydo bo'ldi. O'zimni tajribamni nafaqat talabalarga beryapman, balki ishlab chiqarishga, xavfli ishlab chiqarish obyektlarida sanoat xavfsizligini ta'minlanishida va mana shu xavfsizlik ta'minlanishida insonlarning hayoti, salomatligi, kasbiy qobiliyatini saqlanishida o'zimni tajribalarimni butun O'zbekistonni tajribasiga uyg'unlashtirishga bir imkon topgan. Nodira G'oyibnazarova o'z mehnat faoliyati davomida faol jamoatchi, zamonaviy dunyoqarash egasi, milliy qadriyatlarni yaxshi o'zlashtirgan, mas'uliyatni chuqur his etadigan rahbardir.